assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari va bizni birinchi marotaba kuzatib borayotgan yurtdoshlar sizni vlog kanalida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman bugungi idiroligimiz mavzusidan ma'lum Abdulla salimboy Qirg'iz uch haqida o'zim uh, to'plagan ma'lumotlarni xudo xohlasa videoyim davomida sizlarga berishga şey harakat qilaman agar sizga videomiz qiziq bo'lsa oxirigacha ko'rishingizni va kanalimizga obuna bo'lib, bitta like bosib qo'yishingizni o'z fikringizni kommentariyada qoldirishingizni so'rab qolamiz. ani unda video boshladik abdullayev salimboy qirg'izovich 1952 yil 5 may farg'ona viloyati toshsoq tumanida tug'ilgan tadbirkor o'zbekiston milliy olimpiya qo'mitasi vitse prezidenti shuningdek taniqli xayriya va mashhur sport ustalari sifatida ham tanilgan u o'zbekistondagi eng boy odamlardan biridir xayriya ishlari salimboy o'zbekiston bo'ylab bolalar sportini rivojlantirishga o'zining katta hissalarini qo'shib kelmoqda bolalar uylarida erkin kurash to'garaklarini tashkil qilgan sportchilarimizning jahon maydonlariga chiqishini tashkil qilmoqda jinoiy doiradagi o'rni 1980 ming to'qqiz yuz saksoninchi yillarning o'rtalaridan boshlab salimboy davlat mulkini talon toroj qilish jinoiy guruhini tuzadi narkotrafik kabi ishlarga aralasha boshlaydi o'sha paytlari mixail chemoy iskandar mahmudov g'ofur rahimov va aleksandr mashekuch bilan hamkorlik turli e, darajadagi jinoyatlarni sodir etadilar shuningdek vikes internet sahifasi orqali oshkor etilgan maxfiy diplomatik hujjatlardan o'zbekiston uyushgan jinoyatchilik tarqalgan va qiynoqlar mavjud mamlakat sifatida ta'riflangan shuningdek bu hujjatlarda toshkent mafiyasining otasi deya ta'riflangan shaxs sali abdullayev oilasi u oilada to'rt nafar qizi gulnoza go'zal nilifar saodat va ikki nafar o'g'li sardor jasur bor hozirda toshkent shahar yashnobod tumanida yashaydi